To'loqul, kutib o'tirmaysiz mashinaga. Borsiz salonga, sizda iltimos qilib mashinani oladi. Mashinani olmaymiz, 4 ta odam chiqsa, 40 ta odam yugurib borib olib keladi uni, narxini oldindan to'lab. Sizlarga men boshqa tanlash huquqini cheklab qo'ydim. Meni mashinamdan boshqa mashinani ola olmaysan, istasang ham. Avto sanoatni yopaylik desak, 3000 ta odam ishlayapti dedi. Endi 3000 ta odamni o'ylagan odam 33 million, 34 million xalqni o'ylamayapti. Bu 34 million xalq mashina olgisi kelyapti. O'zbekiston sharoitidan boshqa respublikalarda hayotda oldindan pul to'lab qilib, to'lov qilib, to'lov qilib. Kutib o'tirmaysiz mashinaga. Borsiz salonga, sizda iltimos qilib so'radi. Mashinani olmaymiz, 4 ta odam chiqsa, 40 ta odam yugurib borib olib keladi uni, narxini oldindan to'lab. Sizlarga men boshqa tanlash huquqini cheklab qo'ydim. Meni mashinamdan boshqa mashinani ola olmaysan, istasang ham. Avto sanoatni yopaylik desak, 3000 ta odam ishlayapti dedi. Endi 3000 ta odamni o'ylagan odam 33 million, 34 million xalqni o'ylamayapti. Bu 34 million xalq mashina olgisi kelyapti. Xorij tajribada har kvartalda ma'lumot berib boradi. Nima uchun? Nechta mashina ishlab chiqardi-yu, o'sha yaroqsiz bo'lgan mashinalar ichki bozordan qaytarib olinmadi degan statistika yo'q bizda. 100 minglab chet elda bor. Millionlab. Qaytarib olindi degan chet elda qonunchilikka bilamiz. Qonunchilikka bu narsa kiritsa, chet el aytadi, bizdan 5 mingta mashina qaytib ketdi dedi. Mana Janubiy Koreya tajribasi shunaqaki, borsangiz Samsung kompaniyasi, Uzdeo kompaniyasi, umuman yirik ishlab chiqaruvchilar har kvartalda, har uch oyda iste'molchilar tashkilotini, ya'ni bevosita deylik jamoat tashkilotiga hisobot beradi. Mana biz shuncha iste'molchining manfaatini ko'zda bozorimizda shuncha mahsulot qaytarib oldik-da, boshqadan ishlab chiqarib berdi. Yo'q, yaroqsiz ekan, aniqladik, to'rimiz tizimi nosoz ekan. Biz qaytarib oldik. Yo'q, biz unaqa emas. Mana hozir narx navoni aytyapsiz-a? Nima uchun? O'zbekiston sharoitidan boshqa respublikalarda hayotda oldindan pul to'lab qilib, to'lov qilib, to'lov qilib. Kutib o'tirmaysiz mashinaga. Borsiz salonga, sizda iltimos qilib so'radi. Bitta nozikkina sabab borda, bu Hindistonda bo'lgan. Hindistonda Angliya tuzliga o'zini monopoliyasini qo'yganda hind xalqi qachon 60-da? O'sha 60-da hind xalqi boykot e'lon qilgan. Biz hozir ham boykot e'lon qila olmaymizmi? Bo'ldi, biz mashinani olmaymiz, 4 ta odam chiqsa, 40 ta odam yugurib borib olib keladi uni, narxini oldindan to'lab. U gap gapirgan bilan foydasi yo'q-ku uni. 3%dan 20%. Agar 100% oshirsa ham uni oladigan odam topiladi baribir. 25%ga foydasi yo'q-ku uni baribir. Chunki ko'rsatuvga yirik ishlab chiqaruvchi monopolistik tashkilot vakillarini olib kelib qo'yish kerak edi. Yo'q, bu Barnoxon bilan ularni chaqirib qo'ydik, ular narx tushadi dedi, hammani ta'minlaymiz dedi. Barnoxon sababini ayting dedi, uchta sabab, mana bitta sabab aytildi. Yo'q, hozir butun dunyoda bugun agar ham iste'molchilarni haqida yo'q, mumkin emas. Gapiraylik, olishimiz mumkin bo'lgan paytda o'sha narxga qimmat mashina olishimiz kerak. Misol uchun meni otam mashinalarni huquqlar mashinalar o'tib ketdi. O'sha paytda mers ham olish mumkin edi. Yaxshi. Nima deb chalg'aymiz? Ozgina grammasini tahlil qilaylik. Shuncha odamlar o'lib ketyapti. Ularni bir mashina minmasdi. Bugungi eng dolzarb mana emas, oddiy mashina minmasdi o'tib ketdi. Mana ofitsialni murojaat qilmoqchiman. Butun dunyoda agar mashinaning narxi 1%ga oshsa, oshishdan oldin bayonot beriladi. Nimaga? Xalqim, men mashinaning narxini monopolist sifatida sizlarga men boshqa tanlash huquqini cheklab qo'ydim. Meni mashinamdan boshqa mashinani ola olmaysan, istasang ham. Lekin meni kechiringlar. Ertaga narximiz 1%ga, 2%ga, 15%dan keyin 25%ga oshayotganda bayonot hozir mana iste'molchilar huquqi bo'yicha nima gapiryaptilar? Ertaga chiqadi bayonot, narx chiqyapti-da. Bayonot ertaga chiqyapti. Vobshe-to nima deydi? Tartib tamoyili bo'yicha bayonot birinchi chiqib, keyin narx chiqish kerak. Bizga har bitta foizi bo'yicha o'sha kunda asoslab berish kerak. 1% nimani hisobiga oshayapti? 2% nimani hisobiga oshayapti? Xalqni ogohlantirmasdan turib, xalqqa mabitta turib, nima deydi, nomardlarcha so'z berib, umuman 19-yil may oyida adashmasam 20%ga narxni kamaytirish haqida bayonot bilan chiqqan edi birinchi litsosi, to'g'rimi?
Yani bu bilan biz 19'da doğru pasaymadı. Biz 20 yılda bu narsani kuttik. Ve o'sha kuni ikinci o'rinda o'tirgan mutaxassis aytdiki, kuting 20 yıl birinchi chorakdan narxlarni pasayishi kuzatiladi degan gaplarni gapirdi, doğru mu? Bundan buyog'a narxni oshirmaslik to'g'risida gap ketyapti dedi. Biz optimizatsiya bizga kaizenni qilyapmiz dedi. Unda kaizenga yuklatilgan kanzeyga saqlangan pullar qayerga ketdi? Kaizenning maqsadi narxni pasaytirish, oxir oqibat narxni pasaytirish haqida gap ketyapti. Nima bular sistemani noto'g'ri ishladi. Aksincha ishlattirib, butun dunyoda ishlayotgan tizim chappasiga ishlab, narx oshirilib, 20%ga bizga oshirilgan narxni hech qanaqangi bir nimasiz, bayonatsiz, agar ertaga chiqsa bayonot ham. Men bayonotdan kutyapman. 20% mi? 20% foizmi? Foiz isbotlab bersin. 1% nimani evaziga oshyapti? 2% nimani evaziga oshyapti? 3% nimani evaziga oshyapti? Siz endi iste'molchi sifatida savol qo'yasiz. Sizga savol bermoqchiman. Bitta izoh bering iltimos. Misol uchun avtomobil, bitta marka ishlab chiqarildi, Xorijiy tajribada shu marka eskirgan sari uni narxi ham tushib ketaveradi. To'g'ri. Bizda aksincha. Bu tabiiy holat bo'lishi kerak. Narx ko'tarilib ketaveradi. Nima uchun shunaqa qaraydi? Mana bo'lib bo'lgan O'zbekistonda bo'lganchimi? Mana hozir mana bugun narxni oshirish bilan o'sha kuni aytgan ma'lumotni yolg'on ekanligini isbotlab berishdi. Ular nima deydi? 50%da mahalliylashtirib ketyapti dedi. Ya'ni dedi, avtomobilni ishlab chiqarishda dedi, 50% biz mahalliylashtirishga erishdik, yilning oxirigacha erishdik ham dedi. Agar mahalliylashtirishga erishsa, narx tushishi kerak edi. Demak, bugungi hisob, bugungi qilgan ishi bilan ular mahalliylashtirishga erishilmagani haliyam import zamishiga import bo'layotganligi, uskunalar haliyam ishlab chiqarilayotgan mahsulot bizda ishlab chiqar yig'ilish masalasini qilayotgan faqat yig'ish bilan shug'ullanayotganligini isbotlab berdi. Chunki importga kelayotgan narsa dollarga kelyapti, dollar oshishi kuzatilyapti. Men bitta narsaga lekin qoyil qoldim. Narxni mashinani sotib qo'yishdi, bir hafta oldin to'xtatishdi. Demak, yaxshi prognozchilari bor ekan. Bugun, kecha bo'lishi mumkin bo'lgan voqeani bir hafta oldin ko'ra bilgan ekan. Narxni mashina sotishni to'xtatish evaziga. Hatta sanoatni yopaylik desek 3000 ta odam ishlayapti dedi. Endi 3000 ta odamni o'ylagan odam 33 million 34 million xalqni o'ylamayapti. Bu 34 million xalq mashina olgisi kelyapti. 3000 ta odamni o'ylab. Abdurauf aka mavzudan butun dunyoda yo'qda. Yo'q, bu ham iste'molchilar bizning huquqimiz-ku. To'g'ri, bizga bo'lmoq kerak endi savol bizdan. Lekin biz jamoatchilik fikri degan bosh muharriyatmiz. Demak, o'sha millionlab odamlar ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilyapti. To'g'ri. Aytishyapti, mayli narx oshibdi, lekin shuni izohlab bersin, nimaga oshadi? Shuni yopib olsa ham mayli. Men pul to'lab qo'ydim, 1 oy bo'ldi, 2 oy bo'ldi. A biz xalqni rozichiligiga erishadigan bo'lsak, bu Barnoxon to'g'ri aytib chiqib, mana shu dollarni oshiga evazgan yoki mana mashinani sifatini oshiryapmiz. Zo'r narsalar qo'yyapmiz. Puliga yarasha bo'layapti deyish kerak-da, chunki iste'molchida. Narxi oshmayapti. Nimaga qimmat mashinaning narxi oshmayapti? Qimmat u eksklyuzivku. Uni nima deydi? Odam uchun puli ko'payganda oladigan mashinaku. Ya'ni siz masalan Damas'ni puli ko'pligi uchun emas, sizga kerakligi uchun o'sha kuni aniqlanib, to'g'rimi? Damas bu oddiy yashash uchun, tadbirkorlikni oshirish uchun kerak bo'lgan bitta avtomobil. Boshqa yo'qligi uchun olishga majbur bo'lyapti. Nimaga Trekkerni, nimaga Malibu'ni narxini oshirmayapti? Uni puli ko'p odam nima deydi? Tanlash imkoniyatiga bor bo'lgan odam olyapti. Nimaga biz boylarni ayyapmizda? Kambag'al qatlam hisobiga muammomizni hal qilyapmiz. Talab, eng talabi ko'p bo'lgan avtomobillarga narx oshirilyapti. Siz uni kambag'al boyga ajratmaysiz. Endi bu talab kuchli bo'lgani uchun. Siz shunaqa deysiz, talab kuchli bo'lganda mi? Kambag'al talabi bilan arzon edi. 5.95 to'g'ri emas-ku, narx qila olmaydi.